Hammaga assalomu alaykum. Men Restyling UZ admini Suhrobman. Sizlarga bir narsa aytmoqchiman. Hozir bu videoga qo'shimcha video qo'yaman. U narsalar, ya'ni sizlarga bermoqchi bo'lgan narsalarimni qo'yib ko'rsataman. Bizning kanalga obuna bo'ling, videolarni ko'rib like bosinglar va podelisa qilinglar yaqinlaringiz bilan. Oraylarga shukr, hammalarga rahmat. Videolarda obyazatelno хотя бы 3000 dan ko'rsanglar xursand bo'lardik. Aytgancha bir narsani aytish esimdan chiqibdi. Eski Jiguli'larga 011, 01, 03 larga, 06 larga ejektor qo'ysam, bagaj kapotni, ya'ni kapotni yopsam tegib qoladi, kestirish kerak. Degan narsalar bo'ladi. Shu narsani men sizlarga videosini tashab qo'yaman. Ko'ringlar, ustani raqamlari kerak bo'lsa, meni nomeringizga telefon qilasizlar, Telegram kanalimga obuna bo'lasizlar, men sizlar bilan aloqaga chiqaman, ustalarning nomerlarini beraman, meni aytasizlar, arzonroq qilib beradi. Tushungan bo'lsanglar kerak, eski Jiguli'larga ham injektor qo'ysa bo'ladi. Hech qanaqa darabotga oshishcha bo'lmaydi, kapot kesilmaydi, mashinasi hech narsa qilinmaydi. Просто karburatorda o'rib ejektor i Nexia'ni miyasini qo'yib beradi. EBU, ya'ni Nexia donslarda, sonslarda miyalari bor-u, o'shani qo'yib beradi. Hammaga assalomu alaykum. Eski Jiguli'larga injektor qo'ysam, kapotni yopganda tegib qoladi deganlar uchun mana shu videoda ko'rib qo'yinglar. Sizlarga bir narsa ko'rsatmoqchiman hozir. Jiguli 01, 011, shunaqa eski Jiguli'larga manaqa injektor qo'yish mumkin. Lifehack shuni bilib olinglar. Agar kimda-kim qo'ydirmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Ma'lumot uchun telefon raqamlarini qoldiraman. Mana injektor, nulevoy сопротивление filtr ko'rib turibsizlar. Nulevik deyiladi. Shu filtr ovozi spartakdan chiqadi, ya'ni telefon qilsanglar yoki Telegram lichkam bor. Telegram kanalim bor. Yozsanglar sizlarga anaqa ustani telefon nomerlarini beraman. Любой payt borib qo'ydirishinglar mumkin. Hammalarga rahmat e'tiborlar uchun. Sizlar uchun Restyling UZ admini Suhrob. Bu 221 Mers pepelnitsasi. Mana yo'q, ochilishi dakansa qilsak ochiladi, buni bossak ochiladi. Buni bunday qilsak yopiladi, pastga qaytarsak yopiladi. Bu Audi A8 pepelnitsasi, buni bossangiz ochiladi. Tak. Bu bar 205. Bu pepelnitsa. Buni qilsak ochiladi. Tak, bu 205 fara yoqadigan, ya'ni kulchatil. BMW richak 205 приборный panel. Bu Audi richak mana. Mana shuna narsalarni obunachilarimga bermoqchiman. Iloji bo'lsa, siz yaxshi bo'lardi. Mana